O'zbekistonda har yili avgust oyining 3-yakshanbasi havo floti kuni sifatida keng nishonlanadi. Ushbu sana faoliyati havo kengliklari bilan bog'liq barcha fidoi insonlarning kasb bayrami. Shu o'rinda ta'kidlash kerak, mamlakatimiz fuqaro aviatsiyasi rivojida xavfsizlik, barqarorlik va qulaylik tamoyillari ustuvorlik kasb etsa, havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari mutaxassislari faoliyati tezkorlik hamda jangovar shaylik mezonlariga asoslanadi. Mazkur sanaga bag'ishlab joylarda ko'plab tadbirlar bo'lib o'tmoqda va navbatdagi lavhamiz Toshkent viloyati Chirchiq aerodromidagi bayram tantanasidan tayyorlangan. Yurtimizda avgust oyining 3-yakshanbasi O'zbekiston Respublikasi havo floti kuni sifatida nishonlanadi. Shu munosabat bilan Mudofaa vazirligi rahbariyati vakillari, havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari mas'ul ofitserlari hamda davlat va jamoat tashkilotlari mutasaddilari dastlab harbiy uchuvchilarni yod etish monumentiga tashrif buyurib, marhum uchuvchilar xotirasiga hurmat bajo keltirishdi. Tantanali tadbir Chirchiq aerodromida davom etdi. Ta'kidlash joizki, o'tgan yillar davomida harbiy havo kuchlari mavjud aviatsiya parkining o'nlab aviatexnikalari, aerodrom va radiotexnik ta'minot vositalari, ya'ni radiolokatsion qo'nish tizimlari ta'mirlandi, modernizatsiya qilindi. O'zbekiston Respublikasining rivojlangan davlatlar o'rtasidagi harbiy va harbiy texnik hamkorlik dasturi doirasida eng yangi rusumdagi havo hujumidan mudofaa vositalari, uchuvchisiz uchish apparatlari, transport samolyotlari va jangovar vertolyotlar keltirildi. Zamonaviy jangovar texnikadan foydalanish bo'yicha qayta o'qish doirasida ko'plab mutaxassislarning xorij davlatlarida ta'lim olishi yo'lga qo'yildi. Tadbirda so'z olganlar bugungi kundagi soha rivoji, ushbu yo'nalishda hayotga tatbiq etilayotgan yangiliklar xususida to'xtalib, soha fidoilarini kasb bayrami bilan samimiy qutlashdi. Hozirgi kunda bizning xizmat faoliyatimizning asosiy jadalligi shundaki, havo sarhadlarimizni qo'riqlash uchun dunyo talablariga javob beradigan holatda zamonaviy texnikalar bilan ta'minlandi. Shuningdek, havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligining bir guruh harbiy xizmatchilariga Mudofaa vazirligining namunali xizmati uchun ko'krak nishoni, faxriy yorliq hamda qimmatbaho sovg'alari topshirildi. Marosim so'ngida yig'ilganlar uchun o'ziga xos aviashou taqdim etildi.